Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Arti. Xo'p, bugun bu 4-qism, albatta bu 4-qism do'stlar, 4-qism. Albatta bu Minecraftga kirmaganimga ancha ko'p bo'ldi. Bu nimalar qilyapman men? 4-qismda biz do'stlar hali qishloqni topyotgandik. Sen ham emassanmi? O'zi bu video 3-qismda video tugatganman. Voy, billa do'stlar, men uni qidirgunimgacha birinchi kun tugayapti allaqachon. G'at. Bitta narsa aytaymi do'stlar? Agar aytish xohlasalar, aytmayman. Yo, bu narsani men aytmayman. Aytsang, ayt deyishlar mumkin, balki sen sotarsan. Menga esa narsalar kerak. Bu yoqdagi bo'lsa, qayoqdagi g'alati narsalarni sotadi. Va sandiq sandig'ida yo'ma-yo, yo'ma. Nimaga olmaydi? Ajoyib. Go'shti ham bor, lekin oltin olmani qilishim. Ko'mirni ham olib olamiz. Epik. Buni ham olamiz. Buni ham. La'natda bu men nima kerak o'zi bunga? Fort g'alati ekan, bo'ldi. Qanaqa uy ekan bu? Qani? Bo'ldi, shunaqa uylarni tekshirib yuramiz. Qani fort, bu uyda ham bir balo zo'r bor. Shekil. Bu qanaqa, bu menga qanaqa qishloq chiqqan o'zi? G'irt g'alati qishloq ekan. Yo-mayo. Yo-mayo, mana bu kim? O, mana bu yerda qishloqlar ko'p ekan. Do'stlar, yo'q, sen emas. Yo-mayo. Senmiding? Yaramas. Galim, nimalar qilyapti? Nima? Sen men bilan urushmoqchimidi? Jangni poliga bu yoqqa kel. Ha, men 2 blokka kirganimda o'lolmayapsanmi? Mana senga, mana, mana. Bachog'ing chiqadi, ha. Bachog'ing chiqyaptimi? Ol senga, mana senga, yana senga, ol senga. Yo'q, bol bu qishloqdan yaramas galim. Vacha, videodimi? Rasvosini chiqarma, ko'tiga tiqma videoda. Va, bo'ldi, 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 bo'ldi. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Sen nima balki sen. Yo, bu yerda qishloqlar bor. Aniq, sen sotasanmi? Yo, yo, yo. Sen 7 ta zumradga ustimdan kulyapsizlarmi? Bular narxlarni oshirib tashlashibdimi? Balki sen sotarsan. Ha, albatta menga esa qandaydir narsa kerak. Bu yoqdagilar bo'lsa qanaqadir g'alati narsalarni sotishadi. A? Yaramas. 3 ta zumrad bechora qiylar. Ko'z oldimda galep paydo bo'ldimi nima? Ana seni ko'raylikchi, nima sotasan ey uka? Temani boyga vaqt qo'y. Ya bala. Nima hali uxlab bo'lmadim? Yo'q bu. Va uxladik. Ovqat ham yesa bo'ladi. Ajoyib. O'rnimizdan turamiz va galim nima endi bu qishloqlarni urganimga urushmoqchimisan? Bu jangda men seni bir zarbada emas, mayli. 4 zarbada qoqib tashlayman. Sen qochug'ing chiqadi, yaramas qochuq. Ali. Senga mas kelinchi bunaqa narsalar qilish menga. Ha, sakrasam bo'lmayapsan. Bu versiyada o'zi sakrasa galimlar umuman ura olmaydi. Ajoyib, hattoki jonim ham ketgan, jonimni olorgani ham yo'q. Bu yerda bitta zumra ishlasa bo'ladi deb 2 yildan beri yuribman bu qishloqda. Nima balo bo'lgani? Sen sotasanmi? Sotasanmi, sotasanmi? Voy. Narsaga sotadigan narsasi qolmadi. Nima? To'g'da oyog'i 16 taga bitta zumra uka ustimdan kulyapsanmi sen? Undan ko'ra seni bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Okey, seni chop yuborish kerak. Ana endi narxlarni ozgina tushirdingmi? Qani ko'ramiz. Agar tushirmagan bo'lsang, Ana bu dunyo bilan xayrlashadi. Ey, bu yoqqa kel. Bu yoqqa. Nima bu o'linmaydi yerimiz? Mana senga. Meni aybim yo'q. Nima bo'lgan bu qarta o'ynadi, menga achishga beradi. Nima men tort tayyorlaymanmi? Tortga esa porox kerak ekan. Ya'ni portlaydigan porox. Tort poroxdan tayyorlanadimi? Nima? Undan ko'ra gullarni ekib qo'yamiz. Yalimdan chiqqan gullar do'stlar. Obbo. Yana blok bilan ko'rib chiqish kerak. Qanday g'alati. Ay, voy, yana ajoyib. Xo'sh, bu uyda nima bor hech bo'lmasa, obbo, shunga umid qilgandim. Mayli, blokni qo'yib qo'yaveramiz. Va yana vau, nima shu narsani ko'rmasligim mumkin edi. Na qaysi go'rda qoldi bu o'zi? Uy, voycha. Va, topildi. Vau, menga nima? Ukalar, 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 menga nima deyapsiz? Xo'sh, nima, va, sandiq esa, nima bu? Qog'ozni olsak bo'ladi. Salyut yasalishi kerak bo'ladi. Nima men yana bitta hozir mashina shu yoqqa qarab yursam cheksiz ekan. Undan ko'ra sandiqda umuman boshqa narsa yo'q. Mayli, buni tashlab yuboramiz. Bu xarita yasashda menga kerak bo'ladi. To'xtanglar, balki men ham narsa sotib ko'rolman. Ha, menda oltin. Ha, menda olmos bor, lekin umuman buni oltinga aylantirib bo'lmaydi. Ming afsus. Qo'yib qo'yaveramizda, dinamitni olamiz. Yo'q, yo'q, bu dinamitni olmayman. Undan ko'ra menga la'nat 32 ta taxta yetadi. Do'stlar, tezroq, tezroq speedrun, speedrun ishlash kerak. Bunaqa narsalarni, bunaqa uylarni umarish kerak, umarish. Nimaga men yugurolmay qolaman hozir? Bo'ldi, bo'ldi, yugurdik, yugurdik. Qoch, uka, uyda nimalarni bekityapsan? Vo, sandiq, sandiq. Sandiqda esa, xo'sh, mayli, nonni olamiz. Non qaysi yerda edi? Nonni olamiz va buni ham olsak menga yana bitta achivka berishadi do'stlar. Bularni esa men qishloqni ko'rsam bo'ladi. Qani, mana shu yoq taraf eng to'g'ri taraf ekan. Mayli, o'sha yoqqacha boramiz. Neyse, video qo'yaman deb kompas esa o'zimda turgan ancha yaxshiroq. Xo'sh, qani yana bir dona uy bormi shunaqa? Yoki esa yo'qmi? Ha, mayli, yo'q ekan shekilli-da. Tom yana bitta bor ekan. Hihi, men zo'rman. Sandiqda esa buni Umar, buni Umar, Umargan ekanman-ku. G'art g'alati ekan. Aytgancha do'stlar, somon bloklarni umuman somon bloklarni umuman olma, bizda esa 20 ta temir bor. Hozirroq, hozirroq, yo'q, hozirroq. Hozirroq ketmon yasash kerak, yaramas yetil. Menga shuni aytmaysan, qochoqali. Somon blokni olaman. Bo'ldimi? Bittami shu xolosmi, xolos, boshqa yo'qmi? Aytgancha, axir bizda tevasida ham bor edi-ku. Obbo, nimalar qilyapman men o'zi? Aytgancha do'stlar, biroz ahamiyat bermasa ekranimni atib oldim. Xo'p, xo'sh, qani chang namuncha bu toqqa ko'tarilish qiyin, suv bilan ham ko'tarilib bo'lmayapti-ku. Voy, la'nat. Odamni o'ldirishar shunaqa joyga ham, ye, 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 ye. Qani somon bloklar demoqchi edim, mana somon bloklar. Mana bor ekan-ku, a, hayot bor ekan-ku, biz ham yashar ekanmiz bu dunyoda. Xo'sh, qiziq, yana qayerdadir somon bloklar bo'lishi mumkinmikan? Ana yerda yana somon bloklar. Sistemani buzding. Somon bloklarini o'marish kerak. Do'stlar, somon nimaga kerak? Xo'sh, somondan esa Wow, sen nima sotasan? Sen dan nima bu? Mayli, aldamagansan deb umid qila. Uf, xo'p, mayli. Muhimi shimni yechib yuboramiz. O'rniga esa bu shimni kiyib olamiz. Ajoyib, endi menda yashirin bor. Rahmat kattakon. Arzimaydi. Ya, arzimaydi, endi pishirib yeding. Xo'p, ha, mayli, rahmat, endi keyinroq aytasan. Xo'sh. Menimcha, qani somon blokda 16 dona somon blokmidi xolos. Ya, bu dahshat darajada kam. O, bu meni versagim yana qolib ketdi. Ha, mayli, yaxshi gap. Buni to'g'rilashda eng oson yo'li shu. Inventardagi keraksiz narsalarni o'zi tashlab yuborish kerak. Yana anaqa qilib qo'y. Suyaklarni nima qilaman? Obbo, bizda esa 32 ta non yetmadi. Birdan esa nima qilib, birdan esa atiga bitta dona qo'ysak, bizda esa 19 ta non, demak 51ta, 5 ga 5, ajoyib. Bizda esa 56 ta non aniq yetib qoladi degan umiddaman. Bo'ldi. Kerakli narsalar tashlab yuborish kerak. Bu nimaga? Nima keragi bor, keragi yo'q. Bularni shimga uramanmi? Ovqat, ovqat kerak bo'ladi-ku. Juda ham kerak bo'ladi-ku bugun. Oltin ham kerak, ha, kerak. Kerak. Bularni shimga uramanmi? Bo'ldi, menda boshqa narsalarga aloqam yo'q. Bo'ldi. Inventar sozlandi. Endi sursak ham bo'ladi. Oltin olmani esa shunga qo'ysak ham bo'laveradi. Xo'sh, lekin menda kamon yo'qlar ham, narsalar ham yo'q, hammasini o'zim to'playman shekilli-da. Xo'sh, yana nimani olsam? Ha, bo'ldi, mana buni olamiz. Ajoyib. Versakni olaman, versakni esa bu yerga qo'yaman. Xo'sh, qani endi kompas to'g'riga qarab, ya la'natni bu bunga nima qilgani o'zim menga qani? Kompas to'g'riga ko'rsatyaptimi nima? Xo'sh, mayli. Hech bo'lmasa shunga xarita chizib berar ekan-ku do'stlar, a? Kompas ko'rsatayotgan joy. Mana shu yoqqa qarab turar ekanmi? Chunki xarita ham shuni ko'rsatyapti-da. O, qani ketdi bo'ladi. Shuning uchun ham esa olg'a. Jon ko'p ketdi lekin. Bu nima qilgan menga o'zi qo'shqarsam deb turavermaydi-ku ya. Mana suramiz. O'rmonlarni ov qilamiz, hamma yoqlarni jang qilamiz. Qishlog'ini ko'rsatayotgan taraf uncha uzoqda emas. Allaqachon xarita tugadi. Qachon xarita ekan? Xo'sh, mana shu yoqqa ko'rsatyapti. Bu xaritada nima chizilgan ekan o'zi? Bu g'irt unaqa ekanda. Obbo, tunmi? Yana tun do'stlar. Do'stlar, men umuman ya la'natda yotoqni ham qo'yib bo'lmaydi, hatto uxlab ham bo'lmaydi. Qanday dahshat. Mayli. Quyosh botishiga qarab o'tiramiz, ana endi uxlaymiz. Ajoyib. Menga mana bu narsa juda ham kerak. Yotoqni olamiz, yotoqni tezda bu yerga qo'yamizda va videoni shu joyda tugatamiz. Albatta sizlar 5-qismni ko'rmoqchi bo'lsangiz, buning uchun ozginagina like yig'ib berasiz. Atigi 57 ta like. Mayli, hammaga xayr. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Video tugadi.